Birinchi ishtirokchini sizlar bilan birga aniqladik. Ikkinchisini ham. Endi uchinchisini qanaqa aniqlaymiz, akalar? Hech qanaqa sharti yo'q. Bu kimga obuna bo'l degan narsani o'zi yo'q. Qanaqadir homiy yo'q bizada, akalar. Ya'ni sizlarni xursand qilish maqsadida shu mashinani подарка qilaman deganman obunachilarimga. Ya'ni obunachilardan endi aniqlaymiz. Salonni просто sizlarga обзор qilib bermasam bo'lmaydi. Akalar, Bentley stilda rul qo'yilgan, tepasi уже qora bo'lgan, ko'ryapsizlar. И полный salonimiz оранжевый. Undan tashqari потолок lari немецкий alkantara bo'lgan, стойка larigacha Malibu 2 bar ham qo'yilgan. O'zi sizni Cobaltingiz mexanika, ручной larigacha ishlatib qo'yganmiz. Aytib o'tganman, ремень larigacha salonga mos bo'lgan. Сиденье ham quchoqlab turibdi, вообще мощный. Строчка larga e'tibor beradigan bo'lsangiz ham chiroyli tikilgan. Подголовник siga уже panda ham tushirib ketganmiz. Полик larigacha. O'rtalik сиденье sidagi perforatsiyalarigacha juda ham go'zal holatda bo'lgan. Monitorlarigacha qo'yib qo'yganmiz. Akalar, полный salon apelsin bo'lgan. Man sizlarga bu yangilikni aytmasam bo'lmaydi. Mana shu Cobaltni o'zingizniki qilganingizdan keyin Valvalindi akalarimiz shunaqangi gap gapirishdiki, 1 yillik vaucher beraman. Ya'ni tekinga siz Valvalin moyini 1 yil davomida xohlaganingizcha quyib yursangiz bo'ladi. Valvalin o'zi qanaqa moy, akalar? Original motor moyi. 140 dan oshiq davlatda sotiladi. Akalar, mana shu Cobaltga ham Valvalin quyganmiz. O'zimni zikrimga Valvalin quyganman, bilasizlar. Mehr ko'zda dil xirali bo'lmasin, nima deyman? Hammaga omad.